YouTube kanalimiz, YouTube tarmoq bo'yicha eshitib turing. Siz rekord darajasini qo'ymasangiz iloji yo'q. Azamjon, Ha, qo'ylar o'ta arzon. O'tar zahir. Ey, necha partiya bo'ladi bugunga? 3 partiya qo'y chiqaraman. Hop. Xudo xolasa bitta obunachimiz maza qilib oladigan. Bitta obunachiga xudo xolasa yo'ldoshvoy layklarni bosib qo'ydim, otangga rahmat deb tashladim. Adati yo'q, like bosib tursa, qo'ylardan haqiqiy arzon. Haqiqiy arzonlar. Joningiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum kanalimiz hurmatli obunachilari. Azamjon menga bundaqa bo'g'oz qo'ylardan chiqarib turing degan akalarimizga, akalar bugun biz Namangan tumani o'sha arzonchi qishlog'i Qoratepa qishlog'iga yetib keldik. Xudo xolasa sizlar bittadan laykni bosib, bittadan laykni bosib, videomizni oxirigacha ko'rib, qo'llab-quvvatlab tursalaring, biz bundaqa yirik-yirik bo'g'oz so'liqni qo'zim narxda qo'yib beraman deyotgan o'sha yo'ldosh akamizni milliy qo'y fermerlar akamiz. Akalar xudo xolasa hafta kuniga bugun dushanba 2025-yil 22 dekabr. Xudo xolasa akalar yangi yilga ham oz qoldi. Xudo xolasa laykni bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. O'sha yo'ldosh akamizga egizchi qo'ylarni noyoblarni olib kelib qo'ydim. Bugun ishaning obunachilaringiz 3-4 martadan laykni bosib, bosib yuborishadi. Bu narxini eshitib, ishonavering, narxni siz tepa qo'rgan o'ta yorib yuboraman deyaptilar. Xudo xolasa eldan bugun 5-600 ming so'mdan arzon qilib, chiroyli qilib chiqarib beraman deyaptilar. Bo'lmasam o'sha yo'ldosh akamiz o'zlaridan chiroyli qilib bor ma'lumotni olishga harakat qilamiz. Yo'ldosh voy aka, ey! Assalomu alaykum. Qandaysiz? Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Xonadonlar tinchmi? Bugun sog' bo'lsa akalar mana. Haqiqatdan qo'ydi noyob, eng asosan yaqin bo'g'oz variantida. Zo'rida olaman deyrodingizmi undaqa gigant variantlarda? Mana aka sizga gigant variantlardan yetib keldi. Qo'ydi eng asosan yaqin variantlari. Mana uni qarang. Azamjon, bu yaqin qo'ylar. Hammasini boru menga egizadi bergan qo'ylarni Hop. mendan xudo xolasa bir zadi pulga olishaver. Ey! Hammasi egizchi. Ha, 15 tasi bitta qo'y. Hammasi egizchi variantlari. Akalar nima deyaptilar? Mana uni qarang. Qonunlari bilinayotgan, xudo xolasa. Necha bosh yo'ldosh aka birinchi partiyamizga? 15 bor. 15 dona akalar. Haqiqatdan qo'ying bormi desa bor deb cho'chimay to'ladigan variant. O qara, gigantlari ichida mana beldi qarang, yo'g'onlig'ini akalar. Nima deyapti? O'ta yo'g'on narsani olaman dedingiz mana. Buni uni qarang. Haqiqatdan gigant. Mana akalar. Eng asosan yaqin aka o yelin tashlab akalar bilinayotibdi ekanda yo'ldosh aka. Mana tishlari ham hammasini borganda ham Ay, tishini jonivor. ko'raver mana. To'rt tishmi bu? To'rt tish hammasi yo'q. Tor akani va. Qo'ylar. Yo'ldosh aka. Sultonlar buni qo'ylar. Sultonlar, buni uni qarang. Ushlab ushlab ko'rsatingchi. Buni qo'ylarni ko'ryapsan bu. Ay jonivor, voy. O'ta yo'g'on, a voy qarang. Mana akalar, yaqin variantlar. Ay jonivorlar, akalar, nima deyapti bular? Mana, akalar. Voy, yo'ldosh aka. O qizlar qo'rqib ketdi menimcha, o qizlar qo'ydan ham qo'y. Qishloqlar, bizni qishloqda yo'ldosh aka Tepa-Qo'rg'onda qo'ychilar qishlog'i, bilasiz haligi. Hamma kichkina, endi kichkina bola ham qo'ydan qo'rqmaydi. Eng kattasi ham. Qizlar qo'rqib ketdi hozir, o qizlar baqirdi. Yo'ldosh aka nechta dedingiz bu yerda? 15 bosh. Akalar, hay jonivorlar. Buni uni qarang. Eng asosan hay hay jonivorlar. Akalar qorin tashab. Ho. Hay jonivor. Bas 70 kilo oldi, 80 kilo vazn Haqiqatdan qo'ydi ham qarang. 80 kilo atrofida deng tirik vazni. Ha, qo'ylar yaqinda. Yo'g'on ekan. Eng asosan bo'g'oz qo'y o'g'ir ham chiqadi. Eng asosan akalar, buni uni qarang. Yo'ldosh aka, bugun kanalimizni yorib yubormasangiz iloji yo'qda, xudo xolasa. Hay jonivorlar, akalar, nima deyapti? Bunday e'tibor bering qo'yga. Sifatiga e'tibor bering, sifatlariga. Siz izlagan qo'ylardan mana, ey Hoji tog'a, adashmang qo'yni zo'rini oling mana. Mana shu qo'y tavsiya qilaman. Mana. Yaqin qo'ylar. Yaqin qorin tashlab, xudo xolasa bilinib qolgan varianti va Hammani tishini ham ko'rishaveradi. to'rt tish. To'rt tish. Nima Hamma deyapti Hoji tog'a bu qo'ylar? Akalar, nima deyapti? Quloqlarni qarang. Yo'ldosh aka bunday qilaylik, boshida kelisha olaylik, men qarang. Ha. Kimdirda ikkitaga puli bor, kimdirda hammasiga yetadi puli. Bittasi ham sotyapmiz, bittasi ham Sotilyaptimi har bitta bir dona ham? Mana Hoji tog'a menga bittaga pulim bor diyu, men hammani sotay ekan u deb o'ylab qolmang. Bitta menga mana shu qo'y yoqdi, yo bo'lmasam bu sariq yoqdi deb ne telefon qiling, sizga сразу Telegram orqali video qilib tashlab beradilar. Bemalol Tegi ham yaqin. Mana akalar, buni qarang. Eng asosan tagi yaqin variantlar. Mana. Mashalloh akalar. Tirs tirs to'rt tish, asosan to'rt tish ekanda qo'ylar. Qo'ylarda bitta ikkita olti tish bor qolgan, hammasi to'rt. Hammasi oldi. Akalar, nima deyapti? O'sha gap yo'ldosh aka obunachilarimizni bugun qisqasi xafa qilmaysiz. Bitta olaman deyishadimi, 10 ta olaman deyishadimi? Telegram orqali video qilib tashlab berasiz. Tashlab beraveramiz. Akalar, lekin Bolalar ham o'ta ay yaqin. jonivorlar, akalar, qo'ydan sifatiga ishqiboz bo'lasiz. Bu qo'ylar ha deb kelavermaydi. Yo'ldosh akamiz bir haftada bir marta, ikki marta chiqib turibdilar. Xudo xolasa, uspet qilib qoling. Haqiqatdan haligi bachkani qo'yib olib kelib, haligi ha deb chiqarib yuborib, bacha zo'yni zo'rini olib kelyapti. Mana shu qo'ylarga uspet qilib qoling, aka. Dangal mana shu qo'ylarga uspet qila olmasangiz, undan keyin yana o'zingiz bilasiz. Qo'ylarni yo'g'onligiga ham e'tibor bering-da. Ha deb bunaqa variantlari kelavermaydi. Yo'ldosh aka, buni hammasini bola degan qilib narxini siz chiroyli qilib bermasangiz iloji yo'q, tamom. Belini qarang, belini voy. Buni belni qarang, bu bel. Bel ham juda yo'g'on va. Mashalloh voy akalar. Qorinni qarang, qorin haqiqatdan osilib. Bu ham 4 tish. 4 etdimi qo'ylar ko'pi yo'q. Hammasi etyapman-ku. Hop. Qo'ylar turug'ini qarang, eng asosan uzunligi ham uzun. Oyish tog'a, buni qarang, eng asosan uzunligi ham uzun, noyob. Eng asosan hammasini egiz shu variantdan deyaptilar. Buni qarang, 100 ta qo'ydi ichidan buni tanlab egasi menga mana shu egizchi deb aytdi, keyin men chiqaryapman deyapti. Mendan bitta tug'adi deb olishaversin, bir zada puli qo'y. Bir zaydi bo'ldi, lekin egizchi. Egizchi qo'y. Mana bunda avvalambor xudo. Hop. Buni ichiga hech kim kirib chiqmagan. Shunday, shunday. Men ham misol buni egizadi, ajratib beryapti, egizadi sotaman. Egizadi deb sotasiz. Bir zada sotsam ham olaveradi. Bittalikda narxida chiqadi bugun. Bir zachi narxida olishsin mendan bitta tug'adi. Mana akalar, Xudo xolasa hammasi 2-3 tadan tug'ib berib tursa. Barakali Hisorizod deydi-yu akalar, mana. Hozir shuni like-ni qizartirib qo'ying shu videoni. Hali ham shuncha gapdan keyin ham like bosmayapsiz-da. Shuni like-ni bosib qo'ying. Tishini oching yo'ldosh aka. Qo'ydi qarang, guli-yu guli. 4 tish. Etdimi? Nima deyapti? Qo'ylar bir bitta ikkita olti tishi bo'lmasa, hop, qolgan hammasi 4 tish. Qo'ydi guli ekanda yo'ldosh aka, qorinni qarang, bola urib turibdi mana, mana qarang. Bola urib turibdi. Ey, qo'ylar yaqin, Xudo xolasa o'ta yaqin qo'ylar. Yo'ldosh aka, bundaqa variantlarni siz qayerdan topib kelasiz? Bizga ham ayting jayini. Mayda qayerdan biz ham topib kelaylik degan obunachilarimizga. Ey. Yo'ldosh qo'ylarni qarang, eng asosiy akalar mana. Ey, yo'ldosh aka. Bo'ldi, tamom. Bola degan gap narxi buni. Siz narxni yorib yuboring. Narxni eshitib, ey, yo'ldosh voy, otangga rahmat deyish yuborsin. 6,5 milliondan kami bor. 5 milliondan? Siz undaqa narx qo'ymang. Boshida nima degan? Eldan 5-600 ming, 5-600 ming arzon bo'ladi dedingiz. 5 million. Bo'pti, 5 million 200 dan. Barbar aka, ey. Yo'ldosh aka, mardmisiz? 63 ta mardman. 6 milliondan ham to'g'risiz, o'zingiz gapiraveraman. 5 milliondan dedim. 5 million 200 dan bo'pti. Ozdan hisob bilan bo'laylik biz ham. Bo'ldi. Barbar aka, 5 million 200 dan mard bo'ling. Hisob bilan bo'lyapsiz 5 million 200 dan. Ha, siz 6,5 million dedingiz, indamadik-ku. Mana hoshaning, hosham men qo'ylar 8 milliondan degan so'rab olganman. Men unaqa narxi yo'q deyapman. Men Xudo xolisa bu qo'ylar bor-ku, ko'p haligi misol 180 ta qo'yni ichida kelganligi uchun mana narx bo'lyapti. Bu qo'ylarni 2 ta 3 ta bozordan tersam, men ham qo'ylarni 6,5 million ustida qo'yaman. Unaqa narxi yo'q. Men ko'p qo'yni ichida keldimi, ko'p qo'yni narxida qo'yyapman qo'yni. Unaqa narxi yo'q, 6 million 200 mingdan bersin bo'ldi, bor baraka bir joyga olishsin. 5,5 milliondan, tamom. Barbar aka, qarang, ha, voy. Yo'ldosh aka. Bozordan 3 ta, 4 ta, 2 ta bitta qilib tersam, o'zim ham 6 million yonida teraman bu qo'ylarni. 6 milliondan baland ham teraman. Xo'p, qani mard bo'ling-chi. Aytyapman, 3 ta, 4 ta qilib tersam 6,5 milliondan baland qo'yaman. Men. Hey, bunaqa mard maydachi, mayda eshitib turing. Jicha-jicha foyda qilsin, Alloh barakotli qilsin, hali puli yengil qo'ylarni ham chiqarib beraman. Buni qo'ylarni Alloh barakotli qilsin, 6 milliondan olsin. 5,5 milliondan yo'ldosh aka, hammasi 15 tasi bo'pti, eshitib turing. 6 million so'mdan tanlab olishga qo'ying bo'pti mana. Masalan, kimdir 5 ta 2 ta oladi. Tanlab olishga qo'ying. Hammasini olishadi, o'tib bering, tamom. Mardga mard bo'ling bo'pti. 100 mingdan o'tib beraman. Qanchadan bo'ladi? 5 million 900 ming. 5,5 milliondan. Azamjon. Bo'pti, 100 mingdan qo'shamiz. Barbar aka, yo'ldosh aka, endi siz men qattiqmi? Ey, yo'ldosh aka, siz arzonchisiz. Yo'ldosh akamizga bo'g'oz qo'lak kelsak, shashib qolib hisobini tamom. Hozir o'tgan safar ham bor-u, bir kishiga sotdim. Hop. 4 ta 5 ta 2 kishiga bo'lib berdim, qolgan hammani bir kishi chiqishiga sotdim. Undan keyin ham rosa telefon qilib, qo'y kelsa telefon qiling, qo'y kelsa telefon qiling deyishdi, qo'ylar kecha kelib qoldi. Hali ko'p kishiga telefon ham qilib uspet qilganim yo'q. Bo'pti, yo'ldosh aka 5 million 600 ming so'mdan qisqasi 15 tasi bir joyga barbar aka. 900 mingdan olsin. Yo'q, umuman iloji yo'q ishani. O'ting bo'pti, yana chiroyli qilib o'ting bo'pti, iloji yo'q. Ha, so'ramaysiz. So'ramayman, qani. Oling 5 million 800 mingdan. Mana so'ramayman degan gapingizga gap bo'ladi. Xo'p, eshitdi, siz ham mardga mard bo'lasiz. Mardman. 56 dan emas, 57. Ikkovimiz o'shanda o'rtada bo'ladi. Sizniki ham emas, meniki ham emas. Mard bo'ling. Beraman. Hop. Bitta sharti bilan Hop. beraman. Obunachilarim shunday ko'rayotib qo'yimni olishmasa ham like bosib qo'ysin. Laykni bosib, Laykni otangga rahmat yo'ldosh voy deb qo'ysin. Qo'llab-quvvatlab turishsa bo'ldi. Bir baraka. Necha puldan bo'ldi shunda? 5 million 700 ming. 15 tasi. 15 ta. O, gap hali birinchi o'zingiz gapirdingiz. Hop. Men gapirmayman. Hop. 6 milliondan tanlab. Tanlab olishsin. Joningiz sog' bo'lsin. Osh tog'a mana. Nima bo'lsin? Bo'lsa bo'lsin obunachilarimiz yo'q. 6 million so'm xohlaganingiz tanlab ol. Nechta ikkita olishsa-chi? Bitta olishsa ham 6 milliondan. Dastlabkasi qayergacha bo'ladi? Dastlabkasi Toshkentgacha mening bo'ynimda. Toshkentgacha akalar, xudo xolasa shoshilib telefon. Andijon, Farg'ona, Qo'qon ketaveradi. Ketaveradi. Bo'ldi, gap yo'q. Xudo xolasa laykni bosib turavering Hoji tog'a. Yo'masam biz keyingi partiyalar, voy yo'ldosh aka, o'sha gap boshida aytilgan gap, o'sha ikkita, uchta olaman desa Telegram orqali video qilib tashlab berasiz. Tashlab beraveraman. Bo'ldi, gap yo'q akalar, yo'masam biz keyingi partiyalar 24 soat bugun uxlamay qo'y sotar ekanmiz. Qo'y sotamiz. Tamom akalar. Akalar, yo'masam biz ikkinchi partiyalarimizga ham noyobdan. Bugun partiya bo'lib yo'ldosh akamizda qo'ylarni zo'rlardan chiqaveradi. Mana undaqa o'sha Arashan zotdan bugun ishqibozlar xudo xolasa YouTube kanalimizda, tarmoqlarimizda bitta bo'laman deb o'sha boshida ishaning narxlarni yorib beraman dedilarmi? Bugun sekin narxlarni yorib beradi. Buni qarang, eng asosan taglarni naq yelini ko'chib qolgan variantlari. Yo'ldosh aka, bugun haqiqatdan zo'rlar deydi. Buni qarang. Arashanni ham toza variantlari deydi. Buni turishini qarang akalar. Sifati zo'r, eng asosan sifati zo'r. Mana akalar, uni qarang, yaqin, u yaqinlab borayotganlar ko'p ekan ichida yo'ldosh aka bo'ladi. Mana shu qo'y ham yaqin aka, eng asosan qorin tashlab xudo xolasa bilinyapti. Uzunligi ham o'ta uzun ekan. Qo'ydi qarang. Qo'ying bormi desa bor deb mana bunaqa variantini aytadi. Uni qarang, yo'g'on. Nechta yo'ldosh aka bu yerda? 10 bosh. 10 bosh. 10 bosh. Akalar, hay jonivorlar. Hoy jonivor. Hoy. To'sing. Mana akalar, nima deyapti qo'ylar? Eng asosan hammasi bo'g'oz. Hammasi naq. Hammasi naqd. Oldin to'sing, oldin. Hay jonivorlar, akalar mana. Hammasi naqd bo'g'oz deyishyapti. Xudo xolasa, lekin qo'ylarni qarang, hammasi sifati zo'r. Mana aka, nima deydi? Chatga deydi-yu. Ishqibozchilikka olib boqaman degan Hoji tog'alarimizga videoni jo'natib qo'ying. Qachon yetib keldi bu yo'ldosh aka? Yemoq ichmoq sog'ligi. Ichmog'i har doimgidek 15 kun javob ko'ngil to'q qilib oldi. Garantiyasi bor. Garantiyasi bor 15 kun. Xotirjam akalar mana. Yemoq ichmoq sog'ligiga garantiya beriladi. Xotirjam bemalol sinab ko'rib keyin bo'lsani olasiz. Mana. Yo'ldosh aka 10 tasini olishadi. Chiroyli qilib siz bitta narx ayting yo'ldosh voy bo'ldi voy. Uni men oldim deydi narx ayting. Qani bir eshitaylikchi, mard bo'lingchi yo'ldosh aka. 5,5 million demayman, 5 million 300 mingdan jichi xeyri bor. Qanchadan? 5 million 300 mingdan ozgina xeyri bor. Ozginadan o'tib beradi. 4,5 milliondan. Voy. Siz o'zingiz aynan ishtahador ichyapsiz-da bugun ha yo'ldosh aka. O'pta 4,5 milliondan yo'ldosh aka hammasi. Qani mard bo'lingchi, bir ko'raylikchi. Ha bir marta barbaraka deb yuboringchi. Men dehqonni kuyovman, menga dehqonchilik bu. Dehqonni kuyovsiz, to'g'rimi mana? Baraka deb yuboraveraman. Ey. Qo'yiladi. Chiroyli narx berishsiz bor baraka deyman, endi bu kam bo'lib ketyapti-da. Dehqonni kuyov bo'lsangiz, qani bir baraka ko'rib yuboringchi, mard bo'lingchi. 5 million 300 dedim ha. Ha. 5 million 200 mingdan berishsin. 4 million 600 dan bo'pti, sizniki ham emas, bizniki ham emas. Barbaraka. Ham so'raysiz-da. Ey, yo'ldosh aka, 4 million 600 ming so'mdan qani mard bo'lingchi siz. Ey, Haligi Nima? Shashtlarimni tushirib yuborasiz. Yo'q, shashtingiz tushmaydi, yo'ldosh aka sizni. Umuman shashtingiz tushmaydi sizni, yo'ldosh aka. Men Xudo xolasa qo'yiladi deyapman, qo'yiladi narxi arzon. Hop, hop. Deb telefon qilishsa, bitta obunachimiz olib maza qilsin-u, lekin unaqa narx. To'sting, o'tmay tursin, aytib 4 million 600 ming so'mdan bo'lmaydimi? Yo'q, yo'q, 4 million 600 dan. Qanchadan bo'ladi hop? Men Azamjon yo'q gapni gapirmay, bo'ladigan gapni gapiraman. So'rashmaydi. Bepoyda ish qilmayman, olishsin 5 million. Siz 5 million hamda Mana 5 milliondan eshitdim, boshqa yerda ham topib olishaveradi. Yo, 5 milliondan bozor ish qo'yiladi bersa, men 4,5 milliondan beraman qo'yiladi. Ey, yo'ldosh aka. Azamjon qo'yiladi, haligi mana misol mana shu Arashan sariq qo'yiladi degan ko'ring, mana shu qo'yiladi ham, mana bularni ham misol anaqasini ko'rsatmadi deyishmasin. Pishlarni ushan, ushan. Hay jonivor, ushan, ushan. Mana akalar, To'rtta yangi oldi. To'rtta endi yangi olishga o'tib. Buni ham uzun ekan. O qarang, semirdan ancha. Bo'ylari 90 bormi yo'ldosh aka mana shular? Mashladni bo'yi 85 ga olish. 80 o'n qarang, bel akalar nima deyapti? Yo'ldosh aka, ey, hammasini olishadi. Eshituring, 4 million 600 ming so'mdan tar sotdim deb yuboringchi. Mard bo'lingchi, ey. Buni qo'ylarni qarang. Akalar. Orqa monoylarni qarang, dumbalarni. Haqiqatdan dumbalari zo'r. Kelishgan ekanda o'zi ham. Tamom, yo'ldosh aka. Qani? Tash qo'ydi o'zi. Baya qarab turingchi, bitta rasmga tushib olingchi, mana shu qo'y bilan. Baya qarab turingchi, qani, ha. Hey, mana, hey, yo'ldosh aka. Qani tishlarni oching buni. 4 tishmi bu? 4 tish. Bo'ldi. Ey, yo'ldosh aka. Men qarang, bo'ldi, maqsad sotishmi? Sotish. Dangal. Dangal. 4 million 700 dan bir baraka bo'ldi, tamom. Ey, So'ramaydigan qilib etdim 5 million. maqsad sotib 5 milliondan ozginadan dehqonlik yo'qmi deb siz gapiryapsiz. Hayrisi bormi yo'qmi? Yana hayri qilib ber. Ha, hayri qilib bermasangiz iloji yo'q. Maqsad sotishda buni. Ha. Hele 25 ming o'tib ber, 50 ming Ha. o'tib beradi menman. Olsin 100 ming kamdan bo'ldi. Sizniki emas, bizniki emas. Haligina o'rtada qildik 5 million 700 dan bo'ldimi o'shanda? 800 dan. 700 dan bo'ldi. 4 million 700 dan. 700 dan emas, 800 dan bo'ldi. Sizniki emas, bizniki emas. Bir baraka, akalar, shoshilavering. O'ylanma, o'ycha o'ylaguncha tavakkalchi tas ishlaydi. 4 million 800 ming so'mdan 10-10 bir joyda oldim deysiz, xudo xohlasa dastavkani qilib yetkazib olib borib beriladi. Qayergacha yo'ldosh aka dastavkasi? Toshkentgacha meni bo'ynimda. Toshkentgacha siz bo'yningizga yetkazib olib borib beriladi. Ha, yetkazib 4 million 800 ming olib borib. Bo'ldi, gap. Akalar, yo'masam biz keyingi partiyalar boshladik. Tamom. Akalar, yo'masam biz 3-partiya. 3-partiyalarimizga ham noyob, eng asosan yaqin-yaqin bo'g'oz variantlaridan, shuni o'zi tularman variantidan bormi? Izdamjon deb izlab yurib, qidirib yurgan obunachilarimizga yetib keldi. Laykni bosib, qo'llab-quvvatlab turmasalar, hoji tog'a, mana shunaqa qo'ylardan sizga ham nasib qilsin. Laykni bossangiz, xudo xohlasa nasib qiladi. Biz aytgancha toza hisori, gisori variantlar. Eng asosan o'z tularman varianti deydi. Yo'ldosh aka bugun haqiqatdan yorib ekan YouTube kanalimiz. Hammasi bo'g'oz. Eng asosan bunday qo'l ushlasangiz tagimday to'ladi. Mana qo'ydi qara. Sifati zo'r, cho'tka variantdan ekan. 10 dona dedingizmi? 11 ta. 11 ta. Mana akalar, 11 dona akalar. Qachon yetib keldi yo'ldosh aka bular? Yetib keldi. Yemoq, ichmoq, sog'lik yaxshimi axir? 15 kun javob qo'ylar. Ey jonivorlar, akalar. Ko'rsating qo'ylar. Bu badani ham zo'r. O'z tularmon variantdan ekanda bular ham. Bakari jun bilan emas. Ha. Juni. Lissi qilib berdi. Lissi mana uni qara haligi. De qo'lga sanchiladigan sim jundan ekanda. Toza hisob. Toza hisor. Eng asosan dumbalar tik, cho'tka variant. Havasga olib boqasiz. Mana qarang. Nechta? 11 dona. 11 dona. Akalar, hammasi bo'g'oz. Hammasi bo'g'oz, hammasi Mana akalar, bilinyapti. hammasi bilinayotgan variantlar. Mana qarang. Yo'ldosh aka boshida kelishib oladi kimdir. 2 donaga puli bo'lsa, 2 dona menga video qilib tashlab bering deysa, tashlab bera olasizmi? Bitta ham tashlab beraveradi. Xotirjam. Xotirjam. Bemalol akalar, bitta olaman desangiz ham Telegram orqali video qilib sizga tashlab berilaveradi. O'ylanmay tars telefon qiling, xudo xohlasa chiroyli qilib, dastavkani qilib olib borib beriladi. Mana shu, mana shu tursin, mana shu tursin. Hay jonivorlar, akalar, nima deyapti obunachilar? Sizga ham, bizni ham mana bunaqa qo'ralarda, qo'ylardan 100 ta 100 talab tursa, maza qilib boqib yursangiz. Buni uni qarang. Eng asosan haligi nima deydi? Junni ichida emas. Nima deydi? Maza qilib boqasiz, xolos, xudo xohlasa akalar. Nima deydi? Buni uni qarang, fonlari o'zkular ishqibozchilikka boqadi. 11 dona. 11 Bo'ldi. Bola degan gap narxida yo'ldosh aka, siz qani bir narxi bilan maqtanaman dedingiz boshida, to'g'rimi? 5 milliondan o'tib beradigan joyi bor bularning. 4 million 200 dan, 4 milliondan emas, 4 million 200 dan. Qani mard bo'lingchi. Ey! Azamjon, Ha. qo'y boqishdan ham ko'ngli sovutib yuboryapti. Obunachilarimiz tomon bo'lyapmiz-da, eshituring. 4 million demadik, jicha bizda ham insof bor. 4 million 200 ming so'mdan 10 11 tasi bir joyga barbar aka. Qani? Hech yo'q, 4.5 dan deb so'rang, 4.5 dan tevada Azamjon. Men Unda dema, yo'ldosh aka. Odamni ham, ey, qo'ylarda hammani bor-u badani. Misol, niqi bo'lib yotibdi qo'ylar. Yemda turib Qani, turgan bu siz qo'ylar. arzdan qo'yingchi, obunachilarimiz uyida turgan qo'ylarni eshituring. Haqiqatan yo'ldosh shunaqa narxlarda chiqaryaptimi? Arzonmikin deb o'ylab qolgan darajada chiqarib yuboringchi qani bir. 100 mingdan o'tib bera olaman. Qanchadan bo'ladi? 4 million 900 dan. 4 million 400 dan bo'ladimi shunda? 4.5 dan deng, ish yo'q be yo'ldosh aka. 4.5 dan baland. 4 million 400 dan bo'ldi. Alloh baraka bersin sizga ham, bizga ham. Bar baraka. Qani? 10 bittasi bir joyga. Yo'ldosh aka. Mard bo'ling, 10 bittasini bir joyga 4 million 400 dan oldim bo'ldi olib kelib berdi, olib borib tashlab berasiz. Ey, 11 tani bir joyga olishsin. Tegi hammasi bilinib qolgan qo'ylar, bo'g'ozida hammasi bilinyapti. Bo'pti, 11 tasini bering, tamom, vassalom. Qani? Mardga mard bo'ling, tamom, ey. Bo'ldi, olishsin. Ammo bo'ladigan ish qilib gapiraman. Hali bepoyda ish qilmaydi. Bo'ldi, tamom. 4 million 800 mingdan bersin. 100 ming 100 ming so'rashmaydi obunachilar, yo'ldosh aka. Dangal 100 ming 100 ming bo'lsa so'rashmaydi-da. Chiroyli mardcha gapiring, yorib yuboring. Bola deganini aytasizmi? Ayting bo'ldi, xo'p. So'rashmaydi. So'rashmaydi. So'raysizda baribir. Yo'q, so'ramaymiz. Bir so'raydan so'ramaydan qilaysan, so'raymiz. Bizda ham insof bor. 4 million 700 mingdan. 100 ming 100 ming o'tyapti, solasizda 100 ming 100 ming. So'raysiz, bilasiz. 100 ming 100 ming o'tsangiz so'raymiz-da yo'ldosh aka. Ko'proq 500 500 deb o'tvaringchi. Oxiri 4 million 700 dan. Yo'q, o'tmasangiz iloji yo'q. Ishonavering, ey. Yo'ldosh aka, obunachilarimiz ham baraka topishsin, sizni olgan odam baribir baraka topadan qilib qo'ying-da. Bunday gap, 4,5 million so'mdan kami ham yo'q, usti ham yo'q. Bo'ldi, barbar aka. Maqsad sotishmi yo'ldosh aka? Dedingiz, oxirini aytdim. Yo'q, sotish maqsadmi axir? 4,5 million so'mdan bo'ldi. Alloh barakasini bersin sizga ham, bizga ham. Yo'q demang, yo'ldosh aka, tamom, vassalom. Ey, Qo'ydim, ularning uzunligini qarang qo'ydi. Endi kichkinasi ham bor-da yo'ldosh aka ichida. Hammasi to'g'ri, bir xil emas. Kichkinasi ham bor ichida. 4,5 million so'mdan quyug'i suyug'i ketdi. Yo'q demang, bo'ldi. Alloh barakasini bersin sizga ham, bizga ham. Barbar aka. Azamjon, 4 million 700 mingdan oxiri mana. Yo'q, 1000 so'm ham qo'yishmaydi yo'ldosh aka. 1000 so'm ham qo'yishmaydi. Tamom, vassalom. Ya sotmasangiz iloji yo'q, tamom. Mana 4 million 700 mingdan olishsin. Yo'q, o'tmasangiz iloji yo'q. Ey, bunday gap yo'ldosh aka, eshitib turing. Ba endi shunaqa emas. Sizniki ham emas ekanmiz 600 da. Barbar aka. Barbar aka, akalar Alloh barakasini bersin. 4 million 600 ming so'mdan 11 tasi bir joyga. Tanlab olsa perisnis bo'ladi. Ha, tanlab olishsa, buni ham 5 milliondan tanlab oladi. Tanlab olishaversin. Bo'ldi, gap yo'q. Xudo xolasa akalar, shoshilib telefon qiling. Yo'ldosh aka bo'lmasa videolarimiz bugunga shular. Shular. Bo'ldi, gap yo'q. Akalar Alloh barakasini bersin. Xudo xolasa shoshilib telefon qilinglar. Videoni oxirigacha ko'rgan hamma-hammaga rahmat. Hali ham like bosmagan bo'lsa, shunday like-chani bosib qo'ying, tamom.